bu chaqaloqlarning vazni 400 grammdan sal ko'proq. Ular nafas olishadi va onasining sutini ham maxsus moslama orqali qabul qilishadi. Mana bu moslama esa yaqin bir necha oylar mobaynida bu go'daklarning yashashi uchun vaqtinchalik uydir. Shayxontohur tumanidagi Toshkent shahar perinatal markaziga poytaxtimizning tug'uruq majmualarida muddatidan avval tug'ilgan chaqaloqlar keltiriladi. So'nggi paytlarda tashish uchun maxsus vosita olib kelingani tufayli chaqaloqlarni tashish yanada xavfsiz va qulay bo'lmoqda. Bu transport inkubator bilan faxrlanamiz. Negaki bu bizning orzuyimiz edi. Chunki Toshkent shahrini boshqa tug'ruq muassasalarida o'tgan vazirli bolalarimiz tug'ilib qolganda ularni o'zimizning markazimizga olib kelish muammo bo'lgan bo'lar edi. Bu yil Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan markazimizga reanimobil yangi Hyundai avtoulovi taqdim etilgan. Biz unda transport inkubatorini joylab turib, shu muassasalarimizdan chaqaloqlarimizni hayotiy funksiyalarini o'sha sun'iy nafas apparati bilan yoki bo'lmasa olib turgan infuzion terapiyasi bilan birgalikda transportirovka qila oladigan holatga keldik. Go'daklarni hayotini saqlab qolishning imkonini biroz bo'lsa-da agar bu markazda oshira olsak, o'zining asosiy maqsadimiz bo'ladi. Toshkent shahar perinatal markazi zamonaviy talablarga to'liq javob beradi. 4 yil davom etgan rekonstruksiya ishlari natijasida davlat byudjetidan ajratilgan mablag' hisobiga tibbiyot muassasasining sharoitlari tubdan yaxshilandi, jihozlari yangilandi. Bugungi kunda ushbu maskanda turli xastaliklarga chalingan ayollar va muddatidan avval tug'ilgan chaqaloqlar salomatligini tiklash uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bu yerda har yili 6000 dan ortiq chaqaloq dunyoga keladi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, tabiiy tug'ruq 70% ni tashkil qilmoqda. 30% tug'ruqlar esa kesarcha kesish usuliga to'g'ri kelmoqda. Muddatdan avval tug'ilish ko'rsatkichi 13% dir. Shunday kichkintoylarning biri Umidjondir. Bu yerda unga va onasiga kenguru usulini qo'llashmoqda. Sergelidagi roddomda tug'dim, 970. Hozir bu yerga perevod qilishdi 10-chida. Hozir 1 kilo 700 mis. 1 kilo 750 mis. Bu yaxshi. Xursandmiz. Bundan tashqari markazda kunutun ishonch telefoni ishlaydi. Unga nafaqat Toshkentdan, balki viloyatlardan ham murojaatlar kelib tushadi. Ularning barchasi yozib olinadi va tahlil qilinadi. 71 kodi bilan 242 57 64 raqamiga qo'ng'iroq qilish orqali to'g'ridan-to'g'ri markaz mutaxassislari bilan bog'lanish mumkin. Ushbu tibbiy muassasaning kol markaziga qo'ng'iroq qilish uchun sabab juda ko'p. Murojaat orqali siz mutaxassislar bilan maslahatlashish imkoniga ega bo'lishdan tashqari, tez tibbiy yordam guruhini ham chaqirtirishingiz mumkin.